Ba'zi заправка larga 10 litr ber desangiz, 9 litr bersa. Endi plastik karta bo'lgan, bank ko'p foiz olyapti deb 8 litr beradimi? Mana marketingni jinnisi, mana Hamkorbank zo'r marketing ishga tushiribdi. Ne bering? Qarang. Mana tekinga Hamkorbank plastik Uzcard tarqatyapti. Ertadan, 1-apreldan metallarga naqd pul olinmasligini hisobiga o'zi Hamkorbank birinchilardan bo'lib tekinga mana xodimlar kelib karta tarqatyapti. Hammaga tekinga beryapti ekan. Degan qoyil gap yo'q. Yana qaysi bank shunaqa qila oladi? Belgilab ketinglar. Hozir metan заправка da biza, qaranglar, bitta qiziq narsani aytaman, qaranglar. O'zbekiston so'mi respublika hududida hamma to'lovlar uchun o'z qiymati bo'yicha qabul qilinishi shart. Endi bunga qaranglar. Diqqat, 1 apreldan faqat bank kartasi orqali onlayn shaklda to'lov amalga oshiriladi. Nima deyapti? Lekin buni qabul qilinishi shart. Endi naqd pulingiz bo'lsa, kelib metan заправка ga metan ololmaysiz. Lekin mana bu yoqda qabul qilinishi shart. Lekin metan ololmaysiz naqd pulga. Lekin mana bu yoqda qabul qilinishi shart. Lekin metan ololmaysiz, lekin qabul qilinishi shart. Manda naqd pul. Mani plastik yo'q. Endi qanday qilamiz? Men gaz olib bo'lganman. Assalomu alaykum. Ma'lum, 2 daqiqa vaqtingizni olsam. Bo'ladi. Ismim Ro'ziy Fazildan. Romitan tuman xalq banki tomonidan shu avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasiga biriktirilgan xodimman. Joriy yilning 1 aprel sanasidan boshlab avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasiga naqd pulsiz to'lovlar amalga oshirish boshlandi. Faqat karta orqali to'lov qilish imkoniyatiga egasiz. Agar kartangiz bo'lmagan taqdirda biz bankimiz tomonidan sizga bepul kartalar taqdim qilamiz. Va buni sizga rasmiylashtirishga ko'p vaqt ketmaydi. 2 daqiqada nomingizga rasmiylashtirib beriladi. 2 daqiqaga ulguramiz, ha? Xuddi shunday. Yaxshi. Заправка ga kelib, mana bunaqa narsa hamma joyda, hammamiz ko'ryapmiz. Sababini aytaman sizlarga. Eng man uchun bu yomon narsa. Nimaga? Sizlar uchun ham yomon. Chunki 90% odam naqd pulga oladi. Naqd pulga agar siz gaz olaman desangiz, sizga, то есть, gaz ololmaysiz. Siz mana bu Paynetdan schyotingizga, kartangizga pul tashlashingizga to'g'ri keladi. O'shandan keyin kartadan yechib oladi, berasiz, то есть yechib oladi. Qaranglar, bu foiz oladi. Bitta kartaga, masalan, pul tashlasangiz, 2-3% foiz oladi. Bizaga bu невыгодно. Qanaqadir biron nima qilish kerak, чтобы o'sha pulni o'zi 90 000 bo'lsa, biza 90 000 to'laylik, 100 000 bo'lsa, 100 000 to'laylik. A sizlar hozir qilyapsizlar, biza 90 000ni ustiga yana 2-3% просто так qo'shib berishimiz kerak. Nima deysizlar, mana shu narsa to'g'rimi, yo'qmi? Zo'r narsani tez aytib ketaman. 3% komissiya ko'rsatyapti, to'g'rimi? Demak, заправка ga kirsam, 99 000 заправка bo'lsa, buni tanga tiqadigan joyi bo'lmaydi, to'g'rimi? Man avtomatik shunda 100 000 so'm pul tiqaman, 1000 so'mga yoqaman. Keyin bu menga 97 000 pul tashlading, 3000 qani deydi. Keyin man yana unga 3000 topolmay, yana 4000 so'm tashlayman, to'g'rimi? Keyin unga ham yana 150 so'm kech bo'lsa, shuncha pulga olib ketar ekanmiz u. Har заправка ga kirganda 4000, 3000 boshqacha bo'lsa kerak. Tabriklayman hammanglarni. Bemalol 1-apreldan ham naqd pul bilan kelaverasizlar metan заправка larga. Sababi metan заправка larga mana bunday kartalar berilyapti. Bu mana bunday Moment kart deyiladi, ya'ni bir martalik karta. Bu bir martalik karta sizga beriladi. Keyin bu kartani o'z nomingizga ulab olasiz. Ulab olganingizdan keyin minus 15 000 so'm qarzda bo'ladi. 15 000 so'm pul tashlasizlar, mana shunday kartani foydalanaverasizlar. 1-apreldan, bilasizlar, barcha metan заправка larda nimasi naqd pulsiz to'lov bo'ladi. Shu sababli mana bunday kartalar tarqatiladi. Bundan tashqari Paynet ham sizlarga shunday kartalarni beradi, bemalol solib turib foydalanishlik mumkin. Naqd pulda to'lash imkoniyatim bo'la turib, endi o'zimni pulimni bankka qo'yib, bank komissiyasini to'lab, keyin oldi sotdi qilishimga to'g'ri kelyapti. Xabarlaringiz bo'lsa kerak, 1 apreldan boshlab ko'chmas mulk va avtotransport vositalarining oldi sottisi faqatgina bank orqali bo'ladi. Ya'ni siz bankka borib pulingizni qo'yasiz, bank komissiyasini to'laysiz, undan keyin notarius shartnoma tasdiqlagandan keyin pul o'tkazib beriladi avtomatik tarzda. Endi savol tug'iladi. Markaziy bank xabariga ko'ra, buning uchun, demak, bank orqali siz pul qilganingiz uchun banklar komissiya ushlab qolar ekan. Xususan, ko'chmas mulk oldi sotisi bo'yicha davlat banklari 206 000 so'mgacha komissiya ushlab qolishi mumkin ekan. Avtotransport vositalari bo'yicha esa 105 000 so'mgacha komissiya ushlab qolishi mumkin ekan. Tijorat, xususiy banklar esa. Bu komissiya miqdorini o'zlari mustaqil tarzda, demak, baholashar, belgilashar ekan. Endi savol tug'iladi. Farmon chiqqan bu bo'yicha, ya'ni shu yashirin iqtisodiyotni ulushini kamaytirish bo'yicha farmonga gap bo'lishi mumkin emas. U farmonga biz ham qo'shilamiz, qarshiligimiz albatta yo'q. Lekin kelinglar, yashirin iqtisodiyotni birgalikda kamaytiramiz. Faqatgina mani yoki boshqalarni, iste'molchilarni huquqlarini cheklamagan holatda, huquqlarini buzmagan holatda. Ya'ni savol tug'iladi. Shu paytgacha man o'zimni naqd pulimga to'g'ridan to'g'ri kelishilgan bahoni to'lab yurgan bo'lsam, nimaga man ortiqcha bankka o'sha komissiyasini to'lashim kerak degan savol tug'ilsa, bu savolga albatta javob bera olishimiz mumkinmi, mumkin emasmi? Birgalikda qilishimiz uchun albatta bu narsa fuqarolarni, iste'molchilarni huquqlarini cheklamagan holda, masalan, bank komissiya olmasin, to'g'ridan to'g'ri o'sha kelishilgan summani o'tkazib bersin. Hech bo'lmasa davlat banklari shu ishni qilish kerak, ya'ni komissiya olmasdan turib fuqarolarga imkoniyat berish kerak deb hisoblaymiz.